Men Xajjayev Ilyos Romovich Buxoro shahridanman. Amad mahsulotlarini o'ynab, promotorlar orqali mening Baraka Bob o'yinidan oltin tangalarni mana shuncha sovg'aga almashtirib oldim. Mana bugun sovg'alarni olishga keldim. O'yin haqida gapiradigan bo'lsak, o'yin 100% real. O'yinga hammalaringizga omad tilayman. Men Dilmurod Jonibek Amad mahsulotlarini xarid qilib, mini o'yinda kirgan olmoslarimni quyidagi sovg'alarga almashtirdim. Men Shamsiyev Mirshod Amad mahsulotlarini xarid qilib, mini o'yinda yig'gan olmoslarimga mana shu sovg'alarni almashtirdim. Amad mahsulotlariga rahmat. Men Shamsiyev Eldor, mini o'yinda ishtirok etib, yig'gan olmoslarimga kir mashina yutib oldim. Men Do'smurod Akram, Amad mahsulotlarini xarid qilib, mini boriga baraka o'yiniga ishtirok etdim. Yig'ilgan olmoslarni smartfon telefoniga alishtirib oldim. Assalomu alaykum. Men Mahmudova Maqliya, Qashqadaryo viloyati Kitob tumanidan Amad mahsulotlarini xarid qilib, mini boriga baraka bot o'yinida ishtirokchisiga aylandim va undagi olmoslarimni qimmatbaho sovg'alarga alishtirdim. Amad kompaniyasi kattakon rahmat. Ammo Xudoyberdiyeva Sohoma, Amad mahsulotlarini xarid qilib, mini o'yinda ishtirok etdim va olmoslarimni ajoyib sovg'aga almashtirdim. Men Xavra Yusuf Aliqsarovich, Amad mahsulotlarini xarid qilib, mini o'yinida ishtirok etib, olmoslarni mana shunday qimmatbaho sovg'alarga almashtirdim. Amad kompaniyasiga kattakon rahmat.